Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80 Touchdown traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizda hech qayeri ochilmagan motor karobka zadnimiz umuman ochilmagan. Balonlari o'rta holatda deb aytib o'tishgan, kraska radnoy deb aytib o'tishgan. Yil 2009-yil ishlab chiqarilgan. Manzil Qashqadaryo viloyatida ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 4500 dollar ozmas kam bor. Ekrandagi 97lik 293 84 12 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyaga omad deb yozib qo'ying. Kimda qanaqa texnikalar bo'lsa, reklama xizmati bilan bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Keyingi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda balonlari 60-70% vaziyatda o'tishgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 40 million ozmas kami bor. Bu texnikamizning manzili Buxoro viloyatida ekan. Karchopkasi qo'shib beriladi vaziyatda o'tishgan. 24 soat telefon qilishlaringiz mumkin. 94lik 837 1802 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Keyingi texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan 2006-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi soz holatda. Hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Balonlari 90% pashti yangi deb aytib o'tishgan. Manzil Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida ekan. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali olishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 35 ming ozmas kam bor. 88lik 317 58 88 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Kimda qanaqa texnikalar bo'lsa, reklama xizmati bilan bog'laning. Texnikalaringizni YouTube ga reklama qilishni istasangiz, 90lik 450 48 35 raqamlariga bog'laning. YouTube ga, Alix ga reklama qilib beramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Kimga jo'natasiz? Atasi bu ko'rsin, bashirasin endi. Nimaga ko'rsatmang? Zo'r qana, nima qilasan? Ateizm kişisine bulmaydı. Uzige gitmeydi. Bizirge devlete indisem, devlete almayman, appar almayman. Ha, kartakara yardım verin azar. Bereket alın azar. Nime busa, minem alkayman başka kapam. Salam. Xirada.
Navbatdagi sotiladigan texnikalar bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan kasm soatimiz sotiladi. Bu texnikamizning narxiga keladigan bo'lsak, narxi 10 ming dollar ozmas kam bor deb aytib o'tishgan. Komplekt balonlari ham bor. Xullas kalam shu texnikamiz bitta joyda bo'lib, bu texnikalarni batafsil ma'lumotini ekrandagi telefon raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Prisibi ham bor deb aytib o'tishgan. Prisibi 50 million. Ekaros avtobus bor deb aytib o'tishgan. Yili 1995 yil. 2200 yurgan deb aytgan. Ekarus avtobusi narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6000 dollar deb aytib o'tishgan. Xullas kalom ekrandagi 93lik 494 11 44 raqamlariga telefon qilib, batafsil akamiz bilan gaplashib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Videolari ham bor, video davomida tomosha qilishingiz mumkin. Keyingi texnikalar bilan tanishamiz. Sotiladigan texnikalarimiz mana. Sotiladigan MTZ 80X 75 million, TTZ 80.11 40 million, T28 16 million. Samarqand viloyati Narpay tumanida ekan. Bari ishga tayyor holat, soz holatda turibdi deb aytib o'tishgan. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali olishingiz mumkin. 99lik 261 1722 raqamlariga telefon qiling. Batafsil ma'lumoti uchun 70 millionlik traktorimiz ham bor, 65 millionlik traktorimiz ham bor. Batafsil ma'lumotini o'sha 261 17 22 raqamlarga telefon qilib olishingiz mumkin. Keyingi texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 shishakor traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 22 million ozmos kami bor. Holati zo'r, motor qilingan joyida zavod bo'ladi, deyapti. Ishga tayyor soz holatda deb aytib o'tishgan. Kasilkasi ham bor ekan bu akamizni.
Uni ham sotamiz deb aytayotgan, kaselkasi narxiga keladigan bo'lsak, narxi 10 million ozmoz kami bor deb aytayotgan. Batafsil ma'lumot uchun ekrandagi 93lik 877 90 80 raqamlariga 90 98 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Ana endi navbatdagi texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Cohen Silke apparatimiz ham sotiladi. Bu apparatimiz makkayi, mosh, paxta, yer yang'oq ekadigan ekan, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 3500 dollar ozmos kami bor. Manzil Surxondaryo, Qo'rg'onda ekan. Telefon raqamlari 94lik 464 95 96 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Ko'proq odam ko'rish uchun like ni ayamang. Keyingi texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan YMZ traktorimiz ham sotiladi. Vidishlari ham, balonlari yangi, hammasi. Manzil Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida ekan. Narxiga 7000 dollar deb aytayotgan, ozmos kami bor deb aytayotgan. Murojaat uchun telefonlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99lik 126 91 05 raqamlariga telefon qiling. Men Abdulbar Ulug'bek 1974 yılında doğulganman. Hazırgı kunda Sirdaryo viloyat Sirdaryo tumanidagi Adolat mahallasida yashayman. Ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironiman. Oilaliman. Turmush o'rtog'im ham birinchi guruh nogironi. 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Menda 2022 yilning iyun oyida pastki lab saraton kasalligi aniqlangan. Shu sababli Hindiston davlatida jarrohlik amaliyoti o'tkazish va davolanishim uchun menda hozirgi vaqtda moliyaviy imkoniyatim yo'q. Shu sababli saxovat pesha insonlardan Hindiston davlatida jarrohlik amaliyoti o'tkazishim va davolanishim uchun menga yordam berishlarini so'rayman. Menga yordam bergan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum, qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va obunachilarimiz. Mana akamizni ko'rib turibsiz, ahvollarini yordam beradigan odamlari yo'q. 3 nafar voyaga yetmagan farzandlari bor ekan. O'zlari birinchi guruh nogironi. Shu akamizga yordam bersalaringiz xursand bo'lardik. Alloh rozi bo'lsin hammadan, sahobiy insonlar. Shu videomizni tarqalish uchun bir donadan like bosib do'stlaringizga ham ulashib qo'ysangiz xursand bo'lardik. Akamizni o'zi bilan gaplashmoqchi bo'lgan akalar, ukalar, opalar, singillar, mana bu nomerlarini qo'yamiz. O'sha nomerlariga telefon qilib bemalol gaplashishlaringiz mumkin. Hisob raqamlariga qo'llaringizdan kelgancha kimdir 5000, kimdir 10000 ehson qilsalaringiz yaxshi bo'lardi. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Jabbar Ulug'bek, Sirdaryo viloyati Sirdaryo tumanidagi Adolat mahallasida yashayman. Ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironiman, oilaliman. 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Menda 2022 yilning iyun oyida pastki lab saraton kasalligi aniqlandi. Shu sababli Hindiston davlatida jarrohlik amaliyoti o'tkazish uchun menga saxovat pesha insonlar tomonidan yordam berishlaringizni so'rayman. Sözüm bilen mi? Yansam yandım
begonalar ko'ngliga qarab yaqinlarim dardini so'rab orzularim kafanga borar kirsam faqat bir o'zim kuydim kirsam faqat bir o'zim kuydim ota do'stim undan tuldi kuygan yurakning qora bo'ldi bechora qiz uzunga to'ldi o'zgalarning baxtini ko'rib havas qilib orzular qilib hayotimdan umidlar sinib kuysam faqat men o'zim kuydim kuysam faqat men o'zim kuydim kim bersa ham qarzga beradi barida qattiq kiradi ikki kun o'tmay qarz so'radi kuysam faqat men o'zim kuydim kuysam faqat men o'zim kuydim hech qilmagan ishim qolmadi harakatdan ishim qolmadi kechirmagan tushim qolmadi kuysam faqat bir o'zim kuydim kuysam faqat bir o'zim kuydim qo'shiqlarim onam eshitdi maslahat ko'ya kam eshitdi ayolim va otam eshitdi kuysam faqat men o'zim kuydim kuysam faqat men o'zim kuydim tanilishim xudodan so'rab ijodimni qalbimga o'rab bolam uchun omadim tilab kuysam faqat bir o'zim kuydim kuysam faqat bir o'zim kuydim kuysam faqat